necha a'zochiligi uyimizni ko'rsatmoqchiman. Bu ko'chaning kengligi. Tak. Bu yoq tomon uyni darvozasi, fasadi. Uyni ko'rishni boshladik. Qani bismillah. Demak, bitta ikkita mashinangizga bemalol mana ayvon mashinangiz uchun. Endi mana bu yoqda огород, xohlagan joyingizda, xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin bo'lgan zona. To'y, hasham, bayramlarda ham diskotekaga tushib o'ynaydigan joyingiz ham mashhur bo'ladi. Inshaalloh, Xudo xolasa yoki boshqa joy o'zgartirsangiz ham bo'ladi. 2 qavatli uyimiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, 2 qavatli va kirgan joylarda qo'linglarni yuvadigan joylar mana mana shu yerda letniy kuxnya ham qilsa bo'ladigan sharoit bor. Olmalar pishib to'kilibdi, olma daraxti bitta dona va mana bu yoqda sanvisel bor. Bitta ham kotelnik ham hammasi joylashgan. Prostorniy, kirasiz, butun отопительный sistema даже уже yoqilgan, двухконтурный котел, hojatxona, rakvina plus отопленияsi. Endi ketdik dальше. Uyimiz 160 kvadratный metr va delovoy ishbilarmon akalarimiz, opalarimiz uchun bu hovli nihoyatda qulay. O'g'il uylantirsangiz, kelin olsangiz masalan yoki bo'lmasam qiz uzatishingizga rosa zo'r hovli. 3.7 sotik, 3.7 sotik, 4 sotik yozgina yaqin. Darvozangizdan kirib kelgan mehmonlaringiz bilan mana shu yerda переговорный joy o'tkazasizda, keyin qaytarib jo'natib yuborasiz. Xuddi shu yerda o'zidan, ya'ni oila a'zolaringizni hech kim ko'rmaydi, bezovta bo'lmaydi. Mana bu yoqdan o'zingiz kirib chiqib yuraverasiz. Qani bismillah. Bu ustalardan qolgan xolodilnik bo'lishi kerak, xudo xolasa bu chiqib ketadi. В целом mana shu hovlimizni remontlari bilan birga yashash joyingiz bu hol desangiz ham bo'laveradi. Birinchi katta hol. Kelgan holdan keyin mana bu yoqda oshxona. Oshxonada mazza qilib o'tirib, televizor ko'rib, ovqatlanib, dam olsangiz bo'ladigan joy. Zamonaviy, уже remontlardan chiqqan eshiklar qo'yilgan va mana bu переговорный xona. Boyagina masalaga ko'rsatgan joy. Tak. Bu yerda o'zingiz o'ylaganingizdek, mana shu atroflarda qayerdadir ofisniy mebellar qo'yib, tam mana bu yoqda qanaqadir переговорный jurnalniy stolik, bu narsalar qo'yib, xullas ishlasangiz ham bo'ladi bu yerda. Mana bu hovlisini ko'rib turibsiz, boyagi hovli. Selim remontlardan chiqqan, kadastr hujjatlari tayyor, отоплениялari bilan birga hamma narsasi ishlaydi. Gaz, svet, suv, включен. Sotib oling, kiring, yashang maza qilib. Yana переговорныйni qarang, sekretini ko'rsatmoqman. Svetni yoqamiz. Okalarimiz maksimum darajada harakat qilishgan. Vнимательно qaramasangiz, eshik borligini hech kim bilmaydi. Mana shu eshik. O'zgacha stil, dizayn bilan qilingan mana qarang. Eshikning bu yoq tomoni oppoq. Ketdik. Dальше. Переговорный xonamiz ham rosa katta edi. Bu oshxonamiz, maza qilib oila a'zolaringiz bilan o'tirib ovqatlansangiz bo'ladigan joy. Bu yoqdan chiqdik. Eshigimizni yopib qo'yamiz. Mabodo qarindosh urug'laringiz keladigan bo'lsa, mehmon bo'lib, mana ularga dam oladigan, uxlaydigan joy. Mana bu yoqda xuddi shularga bir shkaf, kiyim-kechaklarni taxlaydigan joylar qilib bersangiz bo'ladi. Mana bu yoq tomonimiz hojatxona, dushovoy. Mabodo xohlasangiz, vannani ham sig'dirsangiz bo'ladi. Kengligi позволяет. Juda katta joy. Mana bu kafel 60 ga 60 lik kafelda mana bitta, ikkita, uchta, mana to'rtinchisi kerak bo'lsa-da. В целом hali hech kim foydalanmagan. Mana bu yoq tomonimiz lesitsa.
xonali, 3 xonali uylarda yashab zerikkan odamlar uchun rosa qulay joylar. Ertaga to'ylar qilib olib, kelinlarni tushirib, boshqa qilib yashashga tinch hovli, o'zingizning hovlingiz, o'zingizning огородingiz, o'zingizning kvadratniy metrlaringiz. Mana lestnitsa, hozir tushishimizni ham ko'rsataman. Обязательно порядке. Zinadan chiqib olganingizdan keyin katta betda ham hovlisingiz ham bo'laveradi. Koridorda mana qarang. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta eshigi. Birinchi mamyoladan boshlaymiz. Tak. Bu katta sanuzel. Xudo xolasa maksimum darajada ijod qilib, o'tirib, fikrlarni jamlab, yangi g'oyalar bilan chiqishingizga qulay zo'r joy. Mana bu yoq tomoni dushovoy, bu ham rosa katta. Haliga aytganimdek, hali fortichkalari ham bor. Kirasiz, yashaysiz. Narxi ham juda qimmat emas. Pastda bitta xona, oshxona, bitta переговорный bo'ladigan bo'lsa, tepada уже spalniyalar boshlandi. Mana bu bitta spalniya. Xonani o'zining yorug'ligi zo'r ekan. Remont ni bедный, ni богатый, средний, rosa zo'r. Kelajakda mana bu переговорныйning ustida ikkinchi etajni qurib olsangiz ham bo'ladi, bemalol. Позволяет joiz. Отоплениyalarga e'tibor berasizlar, теплый pol emas. Radiator turibdi. Odam uxlaydigan joylarda. Tak. Keyingi spalniyaga o'tamiz. Mana bu yerda zo'r spalniya bor. Menga rosa yoqadi. Bu endi meni fikrimcha родительский yoki kelin kuyovga bo'ladi. Vitrajni oyna qilganlar mana shu yerda parda qilasizlar spesialniy. Hovlini tomosha qilib turasizlar. Birinchisi, shamol kuchayyapti. Zo'r. Ikkinchisi, balkonga chiqib bemalol toza havodan nafas olsanglar bo'ladi. Qulflangan ekan. Balkoni ham rosa kattagina. Mayli, chiqib ko'ramiz. Maskimiz qir bo'lsa ham hovlini tepadan obzori bu. Va mana ko'rib turibsizlar. Qani bismillah. Qaytarib yopamiz. Qo'ydik. Stilni zamonaviy qilib qurganlar, hali bitta ham odam ko'chib kirib yashagani yo'q bu yerda. Hali sotganimiz yo'q bu kottejni. Shu sotishga harakat qilyapmiz. Men bu joyini sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Spesialniy garderobingiz uchun joy qilib ketishgan maxsus joy. Kiyim-kechagingiz, o'sha ko'rpa yostig'ingiz, sovg'a salomlar, hamma narsalar mana shu yerda tursa bo'ladi. Katta kvadratniy metrli zo'r hovli. Maksimum darajada yayrab yashaysiz deb bitta. Qanimiz. Mana bu yana bitta spalniyasi. Hamma sharoiti, imkoniyati bor. Bu yerda ham xuddi haliga aytganimdek radiator turibdi, qarang, теплый pol emas. Ya'ni spalniyada теплый pol mumkin emasligini hisobiga. Juda remontlari bir-biridan yaxshi. Eshiklari ham juda zamonaviy, stilli. Meni fikrimcha, siz qidirgan uy bo'lsa kerak. Obratni tushib ketamiz zinadan. Menga juda ham ma'qul bo'lgandi bu uy. Hali birinchi kelganimda ham endi chistovoylarini tugatishyapti. Selam shunaqa uy qidirgan yaqininglar bo'lsa, qarindoshinglar bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, hamkasbinglar bo'ladigan bo'lsa, yuborib qo'yinglar. Kommentariyada savolinglar bo'lsa yozib qo'yinglar. Va undan tashqari like bosish esingizdan chiqmasin videolarimizga. Rahmat, xayr, salomat bo'linglar.